Assalomu alaykum, aziz obunachilar. 2,5ga 1,5 balandligi 1 yillik prinsipimiz tayyor holatga keldi. Bu prinsipimizga avvalambor butun turizm замок, oldilari швеллер, yon lislari швеллер, taglari швеллер. Xo'p, balon holatlari ideal, тележка рессор, ступица kobalt, развал olinadi bemalol. Og'izlari швеллер, karkas qismlari qalin to'qilgan. Xo'p. Фара, стоп, штикер hammasi qo'yilgan. Reshetkalar yonga ochiladi. Bemalol reshetkani olib qo'ysa ham bo'laveradi. Taglari ham qalin deysiz. И bizga yana boshqa tayyor prinsiplarimiz bor. Mol uchun moslashgan mana bunday prinsiplarimiz ham bor. Kimga bir mos, ikki mos prinsiplar kerak bo'lsa, bemalol 88 044 75 74 telefon raqamlariga aloqaga chiqib, hop, narxlarini, shartlarini bemalol so'rasangizlar bo'ladi. Naqd pul va nasiya savdoga sotiladi prinsiplarimiz. Ishlab chiqarish markazi Qashqadaryo viloyati, Qarshi shahri, Ravon servisi oldiga ko'rishlaringiz mumkin. Hamma prinsiplarning yonlari qalinlik bo'lgan, оцинковка bo'lmagan, baquvvat holatda. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kommentariy, layk, подписка bosishni unutmanglar.